Oke, telefonni taqalgan narxi 550. Hastanani ko'rasiz, qo'lingizda turibdi. 550 ga ololmayman, oke? Uyaltirmaydi, oke. Kecha ham bitta yosh boladan olib qoldingiz. Telefon xudo xolisa unikidan kam emas lekin. U boladan ham xuddi mana shunaqa rangini olib qoldim-da, oke? Lekin u bolaniki 256 taligida, to'g'ri, korobka dokumenti yo'q edi, lekin sizga 128 talikda. Sizda ham korobka yo'q, oke? Telefonga javob degan, oke, tortadi shu narxga. 550 deyapman. Ya 550 oke, menga sal ko'tarmaydi-da. Ya endi to'g'ri tushuninglar, oke? O'zi zo'r narx aytolman, oke? Yo, chiroyli narx bo'ldi. Prosta bizga ham ozgina nujda joyi bor-da o'shancha. Ya gap yo'q, oke? Endi meni ham sotishim Xudo xolasa ketadi, oke? to'g'ri, oke, boy o'qib qolmaymiz. Lekin oke, sizga endi kechagi telefon bilan buni taqqoslashtirmaydi, oke? Yo'q, buni taqqoslash. Endi u o'zimnikiga o'zim javob beraman. Yaxshi telefon, xudo xolisa uyaltirmaydi, oke? ozgina holati ham kechaginikidan ancha xapada, oke? Alishmagan, oke? O'zimiz ishlatganmiz. Yangilarni aytgan, oke, necha pul qo'shasiz? Oke, mayli 500 dollarga rozi bo'lmayapsiz, oke? 20 dollar qo'shib bera olaman maksimum, oke? Taqagani shu. Shunaqa, oke? Lekin 550 meni ko'tarmaydi, oke? 120. Agar 256 talik bo'lganda yana olardim. Mayli, oke. Erkak. Rozimisiz? Gap yo'q, oke? Ko'taringiz mana tushdim, oke? Bo'ldi, oke? Rozi bo'lsanglar bo'ldi, gilamingiz, oke? Rahmat, oke?